Bu havoda issiq choy yoki kofe bilan zo'r ketadigan paxtadek yumshoq sinnabon retsepti bilan keldim. Ishimizni iliqdan issiq sutni idishga solib, 2 ta tuxumni chaqib, dro'ja hamda shakarni solib, venchik yordamida aralashtirishdan boshlaymiz. Sutli aralashmamizga un solib, yumshoqqina qo'lga yopishmaydigan xamir qorib, eritilgan sariyog' yoki margarinni solib, yaxshilab mushlab xamir qorib olib qo'yamiz. Oshgan xamirimizni teng 3 ta zuvalaga bo'lib olamiz va nachinka tayyorlaymiz. Nachinkasi uchun margarin, koritsa hamda shakar uchalasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Xamirni yoyib, nachinkani surib, xuddi somsa o'ragandek o'rab olamiz. Sinnabonlarimiz chiroyli chiqishi uchun ip yordamida kesib chiqamiz. Tayyor bo'lgan sinnabonlarimizni 10-15 minut tindirib, qizib turgan duxovkada 20-25 minut davomida pishirib olamiz. Pishib chiqqan sinnabonlarimizni ustini xohishga ko'ra bezatamiz. Men moloko hamda sariyog'li aralashmadan foydalandim. Bu go'zallikni albatta tayyorlab ko'ring. Video yoqqan bo'lsa, like bosib, yaqinlaringizga yuborib qo'yishni unutmang.